1 mart. Elimiz zardog'idagi shoira Zulfiya tavallud topgan kun. Daraxtlar yaltirab bo'rtdi har kurtak. Sayroqi qushlarni keltirdi menga. Daf'atan to'kilgan yomg'ir injidek. Kusfat hech kimni quvlamas inga. Bokira his kabi shaftoli gulda. Nimpushti boqishi naq qiz chehrasi. Kibor giloslarning navdasi durda. Serhavas onaday tolmay simlasi. Bezatdi borliqni ona tabiat. Mening qalbimni ham chiqarmay esdan. Nurga kirdi uzoq yoshlikdagi baxt. Uyg'ondi dil, qalam, o'tbardor hisdan. Sadoqatga to'la, vafoga to'la. So'zlari ifora yayratar jonni, bahorni uyg'otib keladi dilga. O'zbekning betakror Zulfiya xonim. Zulfiya Isroilova taniqli va iqtidorli o'zbek shoirasi, yorqin rassom. Oddiy inson qalbini o'tkir his qilgan mehnatkash. Zulfiya she'riyatining nufuzi bizning dabdabali murakkab davrimizning haqqoniy ifodasi, o'ziga xosligi zamondoshlarimizning qalbi va harakatlarining yorqin tasviridadir. Zulfiya Isroilova 1915-yil Toshkent shahrining qadimiy Dergez mahallasi hunarmandlar oilasida dunyoga keladi. Avval boshlang'ich maktabda, so'ng xotin-qizlar bilim yurtida ta'lim olgan. 1935-1938 yillarda O'zbekiston Fanlar Akademiyasining Til va Adabiyot instituti aspiranturasida o'qigan. Shundan keyin turli nashriyotlarda ishlagan. 1935-yildan 1980-yilgacha qariyb 30 tilga yaqin respublikamizda keng tarqalgan Saodat nomli xotin-qizlar jurnalida bosh muharrir bo'lgan. Zulfiya xonim Isroilova Hamid Olimjon bilan turmush qurgan. Biroq ular orzularga to'la hayot kechirayotgan pallada 1944-yil mashina halokati tufayli turmush o'rtog'idan ayriladi. Shoira badiiy ijodga juda erta kirishdi. 17 yoshida Hayot varoqlari deb atalmish dastlabki she'riy kitobini chop ettirdi. Uzoq ijodiy umri davomida 30 ga yaqin she'riy to'plamlar, 10 dan ortiq dostonlar yaratdi. Shoira hammani o'ylatadigan, barcha kishilarga jahldor bo'lgan holatlarini she'rga soladi. Shuning uchun ham yozilganlari ko'pchilikka manzur bo'ladi. Zulfiyaning ulkan iste'dodi faqat yurtimizdagina emas, balki dunyo miqyosida ham e'tirof etilgan. U xalqaro Nilufar mukofoti sovrindori egasi. Shoira she'rlarining el-aro mashhurligi tasodifiy emas, u bolaligidan olamga hayrat ko'zi bilan qarovchi, uning boshqalar ko'ra olmaydigan jihatlarni ilg'ovchi qizaloq ekanligi bilan ajralib turadi. Zulfiyada badiiy ijodga ishtiyoqni oilasi alangalatadi. Iqtidorli shoira va yozuvchi inson qalb tug'yonlarini o'tkir bilimdoni Zulfiya xonim 1996 yil 81 yoshida vafot etadi.